Alaykum hammaga. Onasini emsin bilmayman akalar, opalar, u ishni chiqarsang ham, bu ishni chiqarsang ham hech bir poddержка sizlar tomonidan yo'q akalar, opalar. To'g'risi. Bilmayman, bu O'zbekiston, sizlar qayerdasizlar? Bir poddержка degan bir like, kommentni bosingizlar. Onasini emsin o'yin o'tkazsang aytadi, sen qumor o'tkazyapsan, u qilyapsan deb like'ni bosadi. 100 rubl like uchun beraman desa, shu like'ni ko'paytiradi akalar. Lekin biz realni bir mehnat arzimagan ham bo'lsa, mana shu sizlar uchun, vatandoshlarimiz uchun chiqaryapmiz. Akalar, befarqiyat bo'lmaysizlar. Bu sizlarga foydali. Sizga bo'lmasa bir qarindoshingizga yo bir tanishingizga, biz hammamiz alhamdulillah musulmonmiz akalar, opalar. Men bilmayman, bu dunyo naborotga ketyapti. Bir nito videoni qo'ysang, o'shanga va like'ni yig'adi, bir aldov bo'lsa like'ni yig'adi, o'sha yerga yig'iladi odamlar. Akalar, bitta like, kommentariya sizdan hech narsa ketmaydi cho'ntagingizdan. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Bugun yana shu qaramasdan akalar, opalar, yana foydali video chiqaryapmiz. Ishimiz Sankt-Peterburg, metro Gorkovskiy, Chernishevskiyda bo'ladi, Arnaut xleb bulochka zavodida bo'ladi. Akalar, opalar, bu yerga ham unaqa qaramang akalar. Ham erkak sizni ham oladi, ayolni ham oladi. Bemalol akalar 18 yoshdan to 50 yoshgacha borib ishlashingiz bo'ladi. Usloviyasini aytib o'taman akalar, opalar. Bilmayman endi usloviyalari yoqqan bo'lsa akalar, kommentariyaga yozingizlar. Patent to'lovi 8000 rubl, 20000 rubl registratsiya bo'ladi akalar. Yotoq joy, pitaniya, трудовой договор. Akalar, yana nima kerak? Mutlaqo tekin ishxona tomonidan akalar. Kimdir O'zbekistondan, Tojikistondan boraman degan vatandoshlarimiz bo'lsa, faqat o'zingiz yo'l kirangizni sarflaysiz. Sizni u yerdan kutib oladi va sizga patentga pul yordam beradi akalar, opalar. Patentga pul berib turadi, lekin patent pulini oyligingizdan qaytaradi, qancha xarajat ketsa. Atak patentni har oy to'lovlari 8000 rubl hamma biladi. Bu hammasi ishxona tomonidan. Bu ofitsialniy akalar, dokumentalniy ish akalar. Hech kim bu yerda aldanmaydi, hech kim alda olmaydi akalar, opalar. Agar kim ishlayman degan vatandoshlar bo'lsa, aytib o'tgandek, xleb bulochka zavodda bo'ladi, yotoq joy hostelda bo'ladi akalar, opalar. Bemalol ishlashlaringiz mumkin. Pastda nomerda ham imo, ham WhatsApp, ham Telegram bor. Bemalol telefon qilasizlar. Kimdir ruschani bilmasa, o'zbekcha bemalol telefon qilasizlar. Opa, qayerga borish kerak, qanaqa borish kerak, hammasini sizlarga batafsil tushuntirib beradi. Oyligi har 15 kunda akalar, opalar, rasxod qiladi. Aldov biron narsa yo'q akalar. Agar kim boraman degan vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, borib ishlashlaringiz mumkin. Video davomida yana qo'yib o'taman ish jarayonini. Ko'rmagan vatandoshlar bemalol ko'rishi mumkin. Inshaalloh borib ishlashlaringiz bo'ladi. Jonlaringiz sog' bo'lsin akalar, opalar. Yana kelgusi videorolikda ko'rishguncha deymiz. Qani, biz musulmon ahli, alhamdulillah hammamiz musulmonmiz. Qancha poddержкamiz bor, inshaalloh ko'rsatasizlar. Yana keyingi videoda inshaalloh juda yana bir katta foydali ishni chiqaraman, kutib qolasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana yangi videorolikda ko'rishguncha deymiz.